Odamlarning ovozi kelyapti. Nimadir qilsang-chi? Shaytonligimni bilib turib ham mendan yordam so'rayapsanmi? Sendan boshqa hech kim yo'q-ku yordam so'raydigan. Demak, mendan boshqa hech kimni ko'rmayapsan, shundaymi? Juda yaxshi. Ko'p gapirma. Nimadir qil, iltimos. Ular meni o'ldirib qo'yadi hozir. Ha, albatta. Ular seni o'ldiradi. Bu aniq. Endi birgina yo'l qoldi. Qanday yo'l? Ayt, tayyorman. Menga bir martagina sajda qilgin. Seni anavilardan qutqarib qolaman. Bo'pti. Mana senga sajda qilyapman. Janob Iblis, ana endi topshiriqni bajardim desam bo'ladi. Senga sajda qildim-ku. Endi qutqar meni. Sendan aynan shuni kutgandim, Barsisa. Endi sen Robbingga kofir bo'lding. Sen menga kerak emas.